Xullas, bolalar, aksiyani boru yomonni boshladik. Atiga 100 dollarga to'rtta instrument beryapmiz. To'rttasi birda 100 dollar. Bitta lazer, bitta perforator, bitta bolgarka, bitta шуруповёрт imiz 100 dollar. Shunda mana bu lazer boru 25 dollardan tushyapti. Aksiyani boru o'ta yomoni bo'ldi. Bitta ko'rsataman. 4D lazerimiz Dewaltdan, ko'rib turibsizlar, sariq nurlari yashil yonadi. 4D lazer 16 liniya otadi. O'zini monitorlari ham bor, ko'rib turibsizlar. Komplektdan очки, зарядчик, pult, hamma narsasi chiqyapti. Ремкомплект. Xo'p, 226 perforatorimiz Crownni, ko'rib turibsizlar. Qo'shimcha patron, bur, mur, hamma narsasi chiqyapti. Uchinchisiga Dewalt шуруповёрт imiz, бесщёточный шуруповёрт, metall patroli, suvda ham ishlab beradigan. Batareykasi ham bor, sifati zo'ridan, o'ziga o'yib yozilgan. Maza qilib ishlatadi, orqasiga ham brushless deb yozib qo'ygan. To'rtinchisiga bo'lsa Crowndan 120 talik bolgarkamiz, оборот регулировка li bo'ladi, 6 bosqichli. Зашник, hamma narsasi chiqib turibdi. Komplekt narxini 100 dollardan qilib beryapmiz. 100 dollarga arziydi yo'qmi? Kommentda fikrlarni qoldirasizlar. Bitta layk bosib, kanalga подписка bosib, o'rtog'imlarga jo'natib qo'yamiz.